kelin bo'lish qiyinmi yoki qaynona bo'lish qiyinmi? Albatta kelin bo'lish, qaynona nima bo'lganda ham o'zini uyida istagan ishini istagan paytda qilishi mumkin. U shunaqa maqomda hamma uni aytganini qiladi. Tabiiyki o'g'il uni quloq soladi, bo'ysunadi. Ona degan bir katta lavozimi bor. Kelinga qiyinroq deb o'ylayman. Begona xonadon, begona muhit, yangicha odamlarni hammasiga yoqish uchun u kelin bechorani 40 ta joni bo'lishi kerak. Qaynonaga ham aslida oson emas, lekin kelinlarga ko'proq qiyin deb o'ylayman. Qaynonalar kelinlarga ko'proq yon bosish kerak. Bu yon bosishdan ba'zi bir kelinlar foydalanmasligi kerak, suiiste'mol qilmaslik kerak. Hurmatni, mehrni, muhabbatni qarz ikki qo'ldan. Men ham kelin bo'lganman-ku degan bir savolni berish kerak.